بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيزلر، الله حق عز وجل سزو بزلرنا مؤمن مسلمان قلب يراتر إكان بو دنيا دا بحتلك سعادتلك يشاشمز وچون خم نرسن هم مخايا قلقان. Faqat biz azizlar Alloh haqqo azza va jallaga tavakkul qilib, Allohni o'zigagina suyanib yashashni unutib qo'yganligimizdan o'zimiz bilmagan holda ba'zan o'zimizni juda qiynab yuboramiz. Va alal oqibat men dunyodagi eng baxtiqarolardan birimanmikin deb o'ylanib qolamiz ekan. Alloh bizlarni qalbimizni isloh qilsin. Agar hammamizdan kim bo'lishimizdan qat'i nazar, erkakmi, ayolmi, kattami, kichikmi so'raydigan bo'lsak, bir savol berib ko'raylik-a, eng baxtli kunlaringiz qaysi edi desa, hammamiz yoshligimizni aytamiz. Ayniqsa 3-4 yoshliklarimizni nihoyatda baxtli kunlar deb bilamiz. Eng baxtli kunlarimiz o'sha go'daklik mahalimiz ekan. Onamizning quchog'ida rohatlanib uxlagan kunlar, otamiz bilan birga tanovul qilgan kunlar biz uchun eng baxtli kunlar deb bilamiz. Lekin nima uchun? Hech shu savolni berib ko'rganmisiz, aziz birodar? Nega endi yoshligingiz siz uchun eng baxtli davr? Bu savolni bersak, hammani javobi bir xil bo'ladi. G'am yo'q edi-da deymiz. Yoshlikda g'am yo'q edi-da, tashvish yo'q edi, shuning uchun baxtli bo'lganmiz deb aytadi. Yo'q azizlar. Yoshlikda ham o'ziga yarasha g'am bo'lgan. Qo'shnimizni bolasi olgan o'yinchoqdan olgimiz kelgan. Qo'shnimizni bolasi yegan qanddan bizni ham yegimiz kelgan. Agar g'am yo'q bo'lgan, tashvish yo'q bo'lgan desak xato bo'ladi. Lekin yoshligimizdagi, go'dakligimizdagi baxtliligimizning eng katta alomati biz to'laligicha ota-onamizga tavakkul qilgan edik. Kech qaysi go'dak kechqurun usti ochilib qolishligidan xavotir olmaydi. U qishda kunida usti ochilib qolsa, o'rab qo'yadigan onasi bor. Ko'chaga chiqqanda, qaytib kelganda ovqatni tayyorlab turadigan onasi bor. Ehtiyoji bo'lsa, ehtiyojini qanoatlantirib turadigan otasi bor. Shuning uchun ham go'dak hech qachon baxtsiz bo'lmas ekan. To'laligicha ota-onaga tavakkul qilar ekan. Hozir o'zimiz bolalarimizga, nabiralarimizga bir qaraylik. Qaysi biri kechqurun xavotir olib uxlayapti? Darvozani berkitib qo'yadigan, qish quruq kunlari bo'lsa gaz yoki ko'mirdan ehtiyot qilishlikka harakat qiladigan otasi bor, onasi bor. Uni nima g'ami bor? Mana shuning uchun ham u to'laligicha ota-onasiga tavakkul qilib qo'yganligi uchun rohatlanib uxlaydi. Ertalab ham hech qanday tashvishsiz, baxtli bo'lib uyg'onadi. Biz yoshimiz 50 dan o'tib, 60 ga yetib, katta bo'lib, go'daklik chog'imizni sog'inamiz. Hozir men sizlarni mana shunday davrda go'dakligingiz kabi baxtli bo'lishingiz mumkin degan savolni bersam, yo'q deysiz tabiiy. Endi 3-4 yoshligimiz, 5 yoshligimizdagi baxtli kunlarni qaytara olmaymiz. Qaytara olamiz. Aziz birodar, qaytara olamiz. Agar biz o'sha go'daklar ota-onasiga tavakkul qilgani kabi Allohga tavakkul qila olsak, Alloh bizga ota-onamizdan ham mehribonroq. Shunday ekan, Allohga shunday tavakkul qilishimiz kerakki, hamma narsamizni bilib turgan, rizqimizni berib turgan Alloh borligini aslo unutmasligimiz kerak. Tavakkul aslida lug'atda vakil qilish so'zidan olingan bo'lib, bir ishda boshqaga suyanishga dalolat qiladi. Ya'ni o'sha ishda o'zi ojiz qolib, boshqaga e'timod qilishni tavakkal deydi. Shariatimizda esa Alloh mening rizqim va ishimga o'zi kafildir deb qattiq ishonishdan iboratdir. Ibn Rajab tavakkulni o'zini kitoblarida shunday ta'riflaydi. Tavakkul Alloh azza va jallaga dunyo va oxirat ishlarida foydani jalb va zararni daf qilish bo'yicha sidqidildan suyanishdir. Ishlarning barchasini unga havola qilishdir. Undan o'zga biror narsani bera olmasligiga, man qila olmasligiga, zarar yetkaza olmasligiga va foyda bera olmasligiga iymonni ro'yobga chiqarishdir deb ta'rif bergan ekanlar. Qarang, qanchalik chiroyli ta'rif. Albatta, tavakkulni to'g'ri tushunmoqligimiz kerak. Tavakkul degani hech narsa qilmasdan o'tirishlik deb tushunmaslik kerak. Dinimizda sababiyat qonuni bor. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Uhud jangiga ketayotganlarida ichkariga kirib ikki qavat o'zlariga sovut kiyib chiqdilar.
Holbuki dunyoda eng katta tavakkul qilguvchi Rasulimiz alayhissalom edilar. Lekin o'xdan himoyalanishlik uchun sovutni sabab qildilar-da, ana bundan keyin Allohga tavakkal qildilar. Anas radhiyallohu anhu'dan bir hadis rivoyat qilinadi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalamga bir sahoba: "Men otimni avval bog'lab qo'yib, keyin Allohga tavakkal qilaymi yo qo'yib yuborib tavakkal qilaymi?" deganlarida Rasulimiz alayhissalotu vassalam: "Otingni bog'lab, keyin Allohga tavakkal qil" deganlar. Demak, tavakkal deganda to'g'ri tushunmoq kerak. Bir narsaga sabab bo'ladi, lekin asli rizq berguvchi ham, saqlaguvchi ham Alloh. Bu ishlarimiz bir sabab ekanligini unutmasligimiz kerak. Agar biz Allohga mana shunday tavakkul qilishlikni bilib, o'zimizni ishlarimizni qilib ketaverganimizda edi, bizdan dunyoda baxtliroq inson bo'lmasdi. Xuddi go'daklik chog'imizdek baxtli bo'lardik. Afsus, tavakkul qilishni bilmayapmizda. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam davrlarida bir urush bo'ladigan bo'lib qoldi. Qiyin ahvol. Dushman juda ham katta. Ularga qarshi chiqishlik uchun sahobalarda minadigan otlari kam, qurol aslahalari kam. Nima qilishni bilmasdan payg'ambarimiz alayhisolamni o'zlari yordam so'radilar. Rasulimiz alayhisolam sahobalarga chiqib, kimda pul bo'lsa, ihson qilsin Alloh yo'lida deb qo'ysa bo'lardilar. Lekin shunday bir gap aytdilarki, hatto hozir ham eshitib bizni vujudimiz titraydi. Payg'ambarimiz alayhisolam sahobalarga chiqib, Allohga qarz berib turadiganlar bormi dedilar. Hamma hayron qoldi. Ya'ni Alloh yo'lida qarz beradigan degan ma'no bor. Alloh hech kimga muhtoj emas. Mana shu gapni eshitar ekan Abdurrahmon ibn Auf radhiyallohu anhu, buyuk sahoba, Rasulimiz alayhisolatu vasallamning oldiga keldilar. "Ya Rasululloh, Alloh haqq azza va jalla yo'lida Alloh uchun qarz so'rayapsizmi?" dedilar. "Ha, chunki shunga muhtojmiz. Sahobalarga yordam kerak, dushman bostirib kelyapti." Abdurrahmon ibn Auf: "Unday bo'lsa, mana sizga Alloh yo'lida men sadaqa olib keldim" dedi-da, Alloh yo'lida 100 o'qiya tillani qo'yib qo'ydilar. Yonlarida turgan sahobalardan biri: "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, Abdurrahmon ibn Auf radhiyallohu anhu sadaqa qilishlikda haddidan oshdi chog'i. U uyida hech narsa qo'ymasdan, bir dirham qo'ymasdan olib keldi hozir" dedi. Shunda payg'ambarimiz alayhisalom: "Ya Abdurrahmon" dedilar. "Uyingizda bola chaqangiz uchun ham biror narsani qo'yib keldingizmi?" dedi. "Ha, qo'yib keldim ya Rasululloh" dedilar. "Qancha qo'yib keldingiz? Bola chaqangizni och qo'yib buncha tillani ihson qilmang" dedi. Abdurrahmon ibn Auf radhiyallohu anhu: "Qo'yib keldim ya Rasululloh, bolalarimga, oilamga yetarligini qo'ydim" dedi. Rasulimiz alayhisalom yana so'radilar: "Ya Abdurrahmon, agar bola chaqangizni och qo'yib olib kelgan bo'lsangiz, bu pulingiz kerak emas" dedi. Shunda Abdurrahmon ibn Auf radhiyallohu anhu: "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, Allohga qasamki, bu narsadan ko'prog'ini uyga qo'yib keldim. Mani qilgan ihsonimni qaytarmang" dedi. "Men Razzoq bo'lgan Allohni va'dasini qo'yib keldim" degan ekanlar. Mana bu tavakkulni qarang. Uyidagi hamma narsasini olib kelib, rizq berguvchi Allohku deb Razzoq bo'lgan Allohga tavakkulni qo'yib kelgan ekanlar. Tavakkul mana shunday bo'lish kerak azizlar. To'g'ri, biz harakatimizni qilaylik. Lekin Alloh bizga belgilab qo'ygan rizqimizdan ortig'ini ola olmaymiz. Shunday ekan, nega o'zimizni ba'zan baxt qaro sanaymiz? Azizlar, biz dunyodagi eng baxtli odamlarmiz. Bizni suyanadigan, iltijo qiladigan zotimiz Allohimiz bor. Allohdan boshqaga suyanib bo'lmaydi. Daraxtga suyansangiz quriydi, devorga suyansangiz qulaydi. Ammo Alloh hayy va qayyumdir. Ya'ni Alloh hamisha tirikdir va qoyimdir. Shunday ekan, faqat Allohga tavakkul qiling. Allohga suyaning.